Assalomu alaykum hurmatli muxlislar. Bugun 14 dekabr haftani yakshanba kuni 2025-yil Boboshbek bozoridan ko'rsatyapmiz. Boboshbek bozorining manzili Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Boboshbek qishlog'ida joylashgan. Chorshanba, yakshanba kuni bu bozor ertalab 5 ta boshlanib, kunduzi 11 gacha bozor bo'ladi. Nech pul deyapsiz aka bular narxini? Bularni aka 110 sotib turdik. Hop, 110 ming sotyapti ekan. Bugun qildik. Narxini скидка qildik deyishyapti. 105 dan beraveramiz. 105 ming so'mdan berishaverar ekan. Donagami, pachkagami? Pachkaga. Pachkaga. Donaga olaman desa nechi pul? Donaga kelib olsa beraveramiz. Donaga ham shu kesalaring shu narxdan olaversa ekan. Siz доставка ham qilib beraverasiz? Beraveramiz. Bo'ldi. Размер i nechta buni? 3 tali размер 48, 50, 52. 48, 50, 52 размер ekan. Xo'p. Materiali nima buni? Velvet начёс li variant. Velvetni начёс li variant ekan mana ichi. Yaxshi. Bu tomonlarchi? Xo'p, mana bularni 110 mingdan qilib beraveramiz. Bularni 110 ming so'mdan qilib berishyapti ekan. Vaqtida 130 sotganmiz bularni ham. Ha. Bunisini ham 110 ming qilib beraveramiz. Keyin bambuk jazlanlarimiz chiqdi, yangi partiya. Xo'p. Bunaqangi fason. Ana. Bunaqangi fason. Ha. Narxi nechi pul aka Bular buni? 75 ming beryapmiz. 75 ming so'mdan ekan pachkaga. Pachkaga. Donaga nechi pul? Dona ham beraveramiz. Donaga ham shunaqa qilib berishaverar ekan. Расцветка lar bu yerda hozir 4 xil ilgamiz yana bor расцветка lari. Bundan tashqari ham. Telefon nomeringiz 90lik, 90lik 150, 150 92 00. 92 00 ga telefon qilaverasizlar, a? Доставка ham bor, xullas. Hamma yoqqa chiqarib Ko'rasizlar, ma'qul kelsa olasizlar-da.